O'rtoqlar, katta gektarlarga bog' qilmoqchi bo'lganlarni hamkorlikka chorlab qolamiz, chunki bizda ishonarli ko'chatlarni 20 xildan sorti oshiqroq sortlarimiz bor. Hozir ko'rib turgan поля laring gilos zordamiz, o'zimizni ko'chatxona. Payvandtaylilari ham har xil payvandtayda bo'ladi bu ko'chatlarimizni, sortlari ham ko'rinib turibdi. Ko'chatlarni holati mana shu holatda. Ha, sizlarga berishda texnika yordamida ko'chirib beramiz traktorda. Tomirlari ham, xudo xohlasa, juda chiroyli chiqadi. Mana shu holatda beriladi ko'chatlar. Mana shu hozir ko'chatlar ko'chirib beryapmiz. Ichidan misol mana shunday holatda beriladi, uchinchi sortini olib qo'yiladi, orasidan bunaqalari ham chiqadi. Demoqchi bo'lganimiz, bizda объем katta. Ko'chat bog' qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, gilosdan yoki shaftoli, o'rik, olma, nok, barcha turdagi bu gilos bo'lyapmiz. Mana shu yerda 200 mingtadan oshiq gilos ko'chatlari bor. Kuzda заказ berganlarga уже biz договор qilib qo'yganlarimizga bu tomondan mana ko'chirib berishlarni boshlaganmiz. Ob havo ekiladigan hududlarda noqulay bo'lgani uchun jicha to'xtab turishibdi. Bu tomonlari почти yarmi sotilgan, пока qolganlari bor. Sortlarni eslatib o'tamiz: Sweet Ariana bor, Giant Red bor, Royal Tiagamizdan ozroq qoldi, Nimmadan ham bor ozroq, Skina, Lapines, Воловое сердце, шпанка giloslarimiz bor. Holatlari mana shu holatda bo'ladi, o'rtoqlar, giloslarimiz bu. Endi boshqa mevali ko'chatlardan shaftolni juda ko'p navlari bor, o'riklar. Kimga qanaqa ko'chatlar kerak bo'lsa, ishonchli ko'chatlarni bizdan bir yilni o'zida hosil ko'raman desalaring, hosil kurtaklarni qo'yib kesib beramiz. Xudo xohlasa, mevalarni ko'rib anaqa qilaverasizlar. Bog' qilish xizmatlari ham bor bizda. Borib yerlarni ko'rib, разведка sini qilib, shaxmat shaklida chiqarib, bog'larni ham barpo qilib beramiz. O'zimiz qilib bergan bilan shunday to'xtab qolishi yo'q, xudo xohlasa, mevaga kirgungacha ishlaymiz. Ko'chatni sotib bo'ldi, endi ketdi degan narsa bo'lmaydi bizda. Shu обрезка larni qilib, to mevaga, hosilga kirguncha aloqada bo'lamiz, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar. Videoga layk bosib, qo'shni davlatlarda kuzatayotganlar bo'lsa ham telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 90lik kodi bilan yozasizlar, 560 50 34 telefon nomerda bo'lamiz. Qanaqa maslahat kerak bo'lsa ham ko'chatchilikda telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar. Videoga layk bosib, bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.